Hangzhou shahri mezbonlik qilayotgan 4-chi para Osiyo o'yinlari bahslari o'z poyoniga yetib bormoqda. Hozirgi vaqtga kelib O'zbekiston delegatsiyasi 26 oltin, 19 ta kumush va 23 ta bronza jami 62 ta medal bilan umumjamoa hisobida 5-chi o'rinda bormoqda. Bugungi kun dasturida asosiy medallar para yengil atletikachilardan kutilmoqda va biz aynan para yengil atletika bahslarini tomosha qilish uchun Huang Long Sport Center'ga yetib keldik. 27 oktyabr kungi dasturida O'zbekiston hisobiga aksariyat medallarni para yengil atletikachilar keltirdi. Para yengil atletikaning yadro uloqtirish dasturida ishtirok etgan Elbek Sultonov yakunda kumush medalni qo'lga kiritdi. Lekin Osiyo o'yinlarida u oltin medalni qo'lga kiritishni maqsad qilganligini ta'kidlab, xatolaridan kerakli xulosani chiqarishini aytib o'tdi. Mashg'ulotlarda yaxshi rezultatlar bilan keldik. Oltin medal olamiz deb 2018 dan Osiyo o'yinlarini yutdim. Hozir ben belki olmadı, yetişmedi. Belki tayyorgarlığımız. Ya tayyorgarlık kameralı desem bu not doğru bölerdi. Çünkü Cüneyim yakış tayyorla geldik. Bu kuyruğun maşgulatlarda belki o zaman olmadı etmeden bölüş mümkün. Belki oltun medalini Cüneyim kokla geldim. Yurtumuzda olu borçtu. Bu nasıl kuma gelirken. Bu da olası bu yolda yani kuşu yorup tayyorlanıp ki yenge ilgi Japonya'da böyle bir gün Cahon Çimpiyatı'da bu da olası oltun medal oluşka. En muhimi Parijda Paralimpiya o'yinlarida yurtimizga oltin medal olib kelishga xudo xolasa harakat qilaman. Para yengil atletikaning uzunlikka sakrash bahslarida Omad Hasanovga omad kulib boqdi. U barcha raqiblarini ortda qoldirgan holda yakunda oltin medalga ega chiqdi. Hammaga rahmat, O'zbekistonliklarga, barchaga duo qilib, ota-onamga, tilanganim, munosabatlarimga, hamma-hammasiga katta rahmat. Mana bizga kimcha sharoitlar yaratib bergan yurtboshimizga kattakon rahmat. Bu O'zbekistonimizni, yurtimizni bayrog'ini ko'tarish bu biz uchun sharaf. Vaholasa mana Osiyo o'yinlarini qo'lga kiritdik. Endi keyingisi jahon chempionati va albatta birinchi o'rinda olimpiadaga harakat edi. Para yengil atletikaning ayollar o'rtasida F41 klassida yadro uloqtirish dasturida O'zbekiston sharafini himoya qilgan Kubaro Hakiyeva Osiyo rekordini o'rnatgan holda oltin medalga ega chiqdi. O'z chiqishlarini amalga oshirib, natijalaridan hali boxabar bo'lmagan Kubaro murabbiydan birinchi o'rinni olganini eshitib, quvonch ko'z yoshlarini yashira olmadi. O'yinlar juda qizg'in olib borilmoqda. Shu ishonmagandim. Kumush medal bo'lib qoldi deb o'ylagandim. Ko'rsak oltin ekan. Kelgusi rejalar Xudo xolasa Parij 2024 Paralimpiya o'yinlarida oltin medal qo'lga kiritish. Erkaklar o'rtasida F37 klassida yadro uloqtirish bahslarida ishtirok etgan o'zbekistonliklar Qudratullaxon Marxo'jayev oltin, Tolibjon Yo'ldosh kumush medalga sazovor bo'ldi. Bu yo'nalishda 3-chi o'rin Hindiston vakiliga nasib etdi. Mehnat qildik, muhim harakat qildik. Alloh berdi, mana ikkinchi o'rinni olib, yorug'imiz bilan qaytyapmiz medallar bilan. Xursandmiz. Taassurotlarimiz yaxshi. Hozircha oltin medallarni qo'lga kiritib, kumush oltin medallarni vatanimiz bayrog'ini ko'klarga ko'targanimizdan xursandmiz. Shuncha sharoitlar yaratib bergan prezidentimiz, rahbariyat, Paralimpiada qo'mitasi raisi hammaga kattakon rahmat. Para powerlifting bo'yicha erkaklar o'rtasida 97 kg vazn toifasida o'zbekistonlik Farhod Umurzoqov 228 kg natija bilan 2-chi o'rinni egalladi va kumush medalni qo'lga kiritdi. Birinchi navbatda yurtboshimizga juda ham katta minnatdorchilik bildiraman. Bizga shunchalik katta shart-sharoitlar yaratib berganligi uchun inshaalloh yaxshiroq tayyorgarlik qilib yana Parij 2024 Paralimpiya o'yinlarida kumush medalimni oltin qilishga va'da beraman. Shunday qilib para powerlifting sport turida O'zbekiston vakillari 3 ta kumush va 1 ta bronza medali bilan musobaqani yakunladi. Kun dasturida para yengil atletikachilardan oxirgi medalini disk uloqtirish bahslarida ishtirok etgan Shahnozaxon Atxamova qo'shib qo'ydi. Bahslar yakuniga ko'ra u bronza medaliga ega chiqdi. Para suzish S13 klassining 50 metrga erkin suzish bahslarida O'zbekistonlik Islom Aslonov oltin, Muzaffar Tursunxo'jayev kumush, Kirill Pankov bronza medalini delegatsiya hisobiga qo'shib qo'ydi.
27 oktyabr kungi dastur yakuniga ko'ra O'zbekiston delegatsiyasi 24 ta oltin, 23 ta kumush va 25 ta bronza medal bilan umumjamoa hisobida 8-chi o'rinni egallab turibdi. Kun dasturida Indoneziya, Janubiy Koreya va Tailand vakillari reytingda O'zbekistonni quvib o'tdi.